Pastga sepilgan mashinaga. Aka, mashinani necha pul so'rayapsiz? 35 savdosi bor. Bozor necha pul qildi? Balanti necha pul qildi aka? 32ga bermadingiz. 46ga qo'shsa chiqadi. Mana 46 millionga qo'shsa chiqadi. Olishlaringiz mumkin. 46 millionga bermagan. 2007-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Nexia birimiz ko'ramiz. 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, mana 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, metallik rangdagi 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia'mizni ko'ramiz. 138 ming probek, torpeda zashniklarimiz. Qarab milliy mashinaga. Mana 45 ga qo'shsa chiqadi. Ana, toza kraska, kraska toza. Ana 45 ga qo'shsangiz mashina chiqadi. Ana yili 2007-yilda ishlab chiqarilgan 100 metan ustanovka bo'lgan lanjeron qoratlari ko'rsangiz mumkin, yaxshi holatda turibdi. Mana ustiga kelamiz, hoziroq. Xo'p, assalomu alaykum hammaga. Saroy TV kanalini kuzatyapsiz. Men sizlar bilan har doimgidek Qonchbek Xolmurodovman. Hurmatli yurtdoshlar, mana Chiroqchi mashina bozoridamiz. Qo'ldan kelgancha sizdan xursand qilamiz degan umiddamiz. Chiroqchi mashina bozoridan narxlar bo'ladi, mashinalarning narxlari. Qo'ldan kelgancha ko'rsatganmiz. Iltimos qilardim, maksimal darajada videomizni qo'llab-quvvatlab, kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rayman. Demak, ko'p turib-turmang, videoni boshladik. Hop, yana bir bor hammaga assalomu alaykum. 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2-mizni ko'ramiz. Metallik rangdagi, ko'rib turganlaringizdek, 2015-yilda ishlab chiqarilgan motorimiz, 1.6 motorda luks konditsioner mashinamiz, akkumulyatorimiz yashilchasi yonib turibdi. Gidrolikamiz bor, metan ustanovka bo'lgan. Eng muhimi, kraska qanday ekan aka? Toza. Kraska bir tomchi ham kraska yo'q, toza. Buferigacha radnoy. Mana, buferigacha toza. Faralarim sarayon joylari yo'q, tumanliklarimiz bor. Balon holati yaxshi holatda. Ancha xizmatingizni qiladi, balondan muammo yo'q. Chiqol polik hammasi bo'lgan. Aka, bitta magnitofonni o'chirib qo'yasizmi? Xo'p, metan bor. Metan nechtalik? Metan nechtalik? Xo'p, ko'ramiz. 01 Toshkent partiyada turibdi mashina. Metan, mana 90 talik metan. Ko'ramiz, tak holatlari, svij turibdi mashinamiz. Balonlarimiz bor, zapaska balon, damkrat, kluch yo'q. Oynalarimiz tonirovka bo'lingan, qoraytirilgan mana. Ko'rib turganlaringizdek. Xo'p. Ko'ramiz. Polik rezina bor. Ko'ramiz. Shunga yo'q mashinaga. Probek bilamiz, birinchi bo'lib. Probek 192863 probek. Polik aytib o'tganimda rezina bor, richaglarimiz joyida, o'zi radnoy, quyoshdan himoya qilish zashitamiz bor. Torpeda zashnigimiz, tiklov podyomliklar. Mana. Xo'p, mashinada shunga yo'q, bakoylarimiz favoritnik bor. Aka, mashina kraskasi toza. Nech pul so'rayapsiz? 65 deyapman. 65 savdosi bor. Bozor necha pul qildi aka? 61.5 bermadingiz? 61.5 mana. Balantiga so'raversin 61.5 dan. 61.5 dan balantiga so'raverasa to'g'ri kelib qoladi. Aylantirib ko'rsataman mashinamizni. Nexia 2, Nexia 1 narxlari bo'ladi mashinamizni, mashinalarimizni. Qo'ldan kelgancha ko'rsataman. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yamiz. Aka, telefon nomeringizni aytib yuboring. 355 15 15. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Mana metallik rangdagi, bir tomchi ham kraska yo'q. Orqa tomonidan ham ko'rsataman. Xo'p, keyingi mashinalarda davom etamiz. Bittadan like bosib qo'yamiz. 2014-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Nexia 2-mizni ko'ramiz. 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, ko'ramiz. 2014-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Nexia 2-miz. Motorimiz 1.6 motorda, donus, akkumulyatorimiz yashilchasi yonib turibdi, ko'rib turganlaringizdek, propanga yuradi mashina. Lanjeron holatlarini ko'rsatsangiz mumkin, svijda turibdi, mana ko'rib turganlaringizdek. Xo'p, prostoy variantdagi mashina. Shunaymi aka? Faramiz holatlari yaxshi holatda, tumanliklarimiz yo'q mashinaga, balon holati a'lo darajada, ancha xizmatingizni qiladi balon. Xo'p, ko'ramiz.
Ana propan 65 talik balon. Xo'p, zapaska balonimiz bor. Tak holatlari yaxshi holatda turibdi. Damkrat kuluch yo'q. Faqat pulini kelsangiz qilib beriladi. 100%. Ana. Damkrat olib beriladi. Muammo yo'q. 117 ming pravik. Mana. Polik yo'q, rezina tashlab qo'ydim. Polik ham beramiz. Polik ham qilib berasiz-a? Mana. İçide audio sistemalarımız, radnoy torpedolarımız, çizilgan joylari yo'q. Xo'p, prostoy variantdagi aytib o'tganimdek, anaqa navorot qilib qo'yilgan, yonadigan, mana shu yonadi. Xo'p, bittadan like bosib qo'yamiz, iltimos. Shunga yo'q mashinaga. Aka, mashina kraska qanday ekan? Chaqa-chuqa bor, ha, mana. Mana. Bor, chaqa-chuqa bor. Nechi pul so'rayapsiz? 55. 55 savdosi bor. Bozor nechi pul qilyapti aka? 48.5 qildi. 48.5 ga bermadingiz. Mana, 48.5 ga berilmadi. 49 ga kelishib qolsa kerak. Yo'q. Balantiga chiqadi. 50 dan baland. Mana, 50 dan balantiga so'raysiz, to'g'ri keladi. 50 milliondan balantiga so'raysiz. Bu tomonda kirilovda kraska bor. Eshikdan pastiga chaqa-chuqa petnolari bor. Mana, 50 dan balantiga so'rang, nechiki sizniki. Telefon nomeringizni aytasiz aka? 97 lik. 317. 77-70. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Mana Nexia 2 imiz. Xo'p, keyingi mashinalarda davom etamiz. Nexia 1, Nexia 2. Ko'ramiz. Xo'p, ko'ramiz. 1999-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Nexia 1imizni ko'ramiz. Xo'p, 1999-yilda ishlab chiqarilgan, aytib o'tganimdek, soni trambelarda motorimiz, akkumulyatorimiz o'rtacha holatda, metan ustunovka bo'lgan, lanjeron holatlarini ko'rsatishingiz mumkin, yaxshi holatda turibdi. Mana ustki tilimiz hozirroq svarka bo'lgan, mana ko'rsatishingiz mumkin. Xo'p, metan ustunovka bo'lgan, aytib o'tganimdek, faramiz holatlari o'rtacha holatda, tumanliklarimiz sarg'ayib qolgan. Mana balon holati o'rtacha holatda. Xo'p. Bagaj holatini ko'ramiz. Hozir variantga ham qo'ldan kelgancha so'rayman. Ana, tak holatlari ko'rsatishingiz mumkin. Balonimiz bor zapaska, damkrat kuluchimiz yo'q. Mana bunaqa rezinalarni tashlab qo'yilgan. Ko'ramiz metanimiz. 80 talik metan. Orqadan ko'rsataman mashinani. Orqa eshiklarni ochib ko'rsataman. Daiwa radnoy kolonkalarda turibdi. Ko'ramiz. ming probek. Nexia 2 tablo qo'yilgan. Mashinaga ko'rib turganlaringizdek, audio sistemalarimiz, Gentra adashmasam. Xo'p, torpeda zashniklarimiz bor. Chiroyli qilib chuqurlar to'qib qo'yilgan. Metan ustunovkamiz. Prostoy variantdagi. Mana ko'rib turganlaringizdek. Mashinaning kraskasi qanday ekan aka? Kimniki edi? Aka, mashinaning kraskasi qanday ekan? Kraska bo'lgan polni. Polni bo'lgan, ha? Polni kraska sepilgan mashinaga. Aka, mashinani necha pul so'rayapsiz? 35 savdosi bor. Bozor necha pul qildi? Balanti necha pul qildi aka? 32 ga bermadingiz. 32 dan qo'shsa chiqadi. Mana 32 ga qo'shsa chiqadi. Yomonlar olishlaringiz mumkin mashinamizni 32 millionga. Telefon nomeringizni aytasiz? 99 lik. 448. 35 35. Bemalol telefon qilsangiz. 31 ha? 35 31. Bemalol telefon qilsangiz mumkin. Mana 32 million puli borlarga Nexia 1 oq rangda polni sepilgan. Ko'ramiz keyingi mashinalarimizni. Xo'p, metallik rangdagi 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 imizni ko'ramiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan, soni stromlarda Atalanta akkumulyator yashilchasi yonib turibdi. Gidrolikamiz bor, metan ustunovka bo'lgan. Mana lanjeron holatlarini ko'rsatishingiz mumkin. Ustunovkasi yaxshi holatda turibdi.
Hop, paramız saroy güncelleri yok. Tumanliklerimiz spor maşinege. Hop, aka o'tib ketaylik bitta. Yok. Hop, balon holati yaxshi holatda turibdi. Ancha xizmatingiz qiladi. Toski kalpaklar taqib qo'yilgan. Hop, bagaj hozir ko'ramiz, ochaylik. Mana bittada ochildi. Ko'ramiz 80 talik 90 talik metan. Damkrat, kluch bor mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Tak holatlari yaxshi holatda. Zapaska balonimiz bor. Xo'p, oynalarimiz qoraytirilgan, tonirovka qilingan. Mana shunga 100 ming so'm sarflaysiz. Mumkin pioner kolonkalar qo'yilgan mashinaga. Xo'p, polik rezina bor, stiklo podyomliklarimiz. Shunga yo'q mashinaga. Shunga yo'q. Xo'p. Probek bilamiz, birinchi bo'lib 230 ming probek. Ko'rganlaringizda 230 ming probek. Xo'p, mana quyoshdan zashta qiladiganlarimiz bor. Torpeda zashligimiz rangini o'zgartirmay, chiroyli qilib chuqurla taqib qo'yilgan, mashinaga qarab minilgan. Mana rezinlarimiz, poliklarimiz, ko'rib turganlaringizdek, bittadan like bosib qo'yamiz, iltimos. Mana stiklo podyomliklarimiz. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p, bilamiz hozir. Aka, mashina kraskasi qanday ekan? Chaqa-chuqa bor kraska. Mana chaqa-chuqa bor. Ko'ramiz. Aylantirib ko'rsataman hozir. Mana ko'rishingiz mumkin. Aka, mashina necha pul so'rayapsiz? 48 ga oldi. 48 savdosi bor. Bozor necha pul qildi aka mashina? 46 ga bermadingiz. 46 ga qo'ssa chiqadi. Mana 46 millionga qo'ssa chiqadi. Olishlaringiz mumkin. 46 millionga bermagan akamiz. 46 ga qo'ssa chiqadi. Bemalol telefon qilib, savdosini qilib olishlaringiz mumkin. Telefon nomeringizni aytasiz aka? 39 999 0203. 0203. Kodi nechilik? 33lik. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin mana. Xo'p, keyingi mashinalarda davom etamiz. Bittadan like bosib qo'ygan holda. 2007 yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Nexia birimiz ko'ramiz. 2007 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, mana 2007 yilda ishlab chiqarilgan Donus 1.5 motorda gidrolikamiz bor. Akkumulyatorimiz yashilchasi yonib turibdi. Propanga yuradi mashina. Mana lanjeron holatlarini ko'rsatsangiz mumkin mashinamizni. Xo'p. Faralarimiz saroygan joylari yo'q. Mana tumanliklarimiz yaxshi holatda turibdi. Balon holati ancha xizmatingizni qiladi, balonda muammo yo'q. Xo'p, tezlashtirib ko'rsatishga harakat qilaman qo'ldan kelgancha. Mana propanimiz 65 talik propan. Ana tak holati svijda turibdi. Xo'p, zapaska balonimiz bor, damkrat kluch bor aka. Mana hammasi bor. Ko'ramiz. Bittadan like bosib qo'ygan holda. 138 ming probek, torpeda zashniklarimiz. Mana qarab minilgan mashinaga. Mana ko'rishingiz mumkin. Bittadan like bosib qo'yamiz. Stiklo podyomliklarimiz. Aka, kraska qanday ekan mashina? Kraska toza aka. Kraska toza. Kraska toza, bir tomchi ham kraska yo'q. Aka, mashina aybi bormi? Aybi yo'q. Yo'q, mashina aybi yo'q. Motor yog' yemaydi. Yo'q. Motor yog' yemaydi. Necha pul so'rayapsiz? 56 so'rayapti. 56 savdosi bor. Bozor necha pul qilyapti aka? Bozor 45 qilyapti. 45 qildi balandi. 45 ga bermadingiz. Mana 45 ga berilmadi. 45 ga qo'ssa chiqadi. Mana toza kraska, kraska toza. Mana 45 ga qo'ssangiz mashina chiqadi. Mana yili 2007 yilda ishlab chiqarilgan, 138 ming yurgan. Olaman deydiganlar uchun maslahat mana toza. Telefon nomeringizni aytasiz aka? 99. 99lik? 424. 58 95. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Oq rangdagi mana Nexia birimiz 45 millionga olasiz.